Xo'p, aka, shkaflarimiz qanaqa ekan, nechi puldan ekan? Akajon, bularimiz bolalar uchun uch qanotli shkaflarimiz, российский materialda bo'lgan, orqalari ham заводской ДП. Bir tomoni, aka, полный kiyim ilgich, bir tomoni taxlagich, bemalol foydalanaveradi. Mana, ichlarini ham ochib ko'rsataveramiz. Bu yoqlarga mana sochiq ochiq narsalarni taxlaveradi, bu yoqqa mana kiyimini ilaveradi. ДП lari ham заводской ДП da bo'lgan, tayyorlangan toshlar bor, aka. Bejon. Bu kravatlarimiz komplekt. Kravatlarimiz komplekt. Xo'p. Shkafimiz nechi pul dedingiz? Shkaflarimiz, akajon, 700 mingdan tanlashib olaveradi. 700 mingdan tanlab oladi. Российский material. Российский laminatda bo'lgan.